Assalomu alaykum rahmatulloh barakat karimiz obunachilari, hammanglar bugungi kunlar xayrli o'tsin deb, Alloh kuch quvvat bersin deb. Akalar, shu Golshtin Friz novvoslarimiz sotilyapti ekan. Bugun Asaka payshanba mol bozori, jigarlar. 28 may. Hali 30 milliondan kami bor deyilyapti, 24 milliondan shu оптом berilmabdi. 25 milliondan bu kattalari berilmabdi, akalar. Bo'ylari 1,30 dan 1,20 plus atrofida, akalar. O'zi ham ko'chatni zo'rini so'raganlarga ekanda. Ana, akalari. Savdolari bo'lib turibdi. Yana mana shvedimiz ham bor ekan, akalar. Bo'ylari shu 1,15, 1,20 atrofida ekan. Nechi pul deyapsizlar aka buni? Nechi pul deyapsizlar? 35. 35 million kami bor ekan mana. 35 million kami bor. Shved tozasi, akalar. Ana shu baqma novvosimizga baraka bo'lyapti ekan, akalar. Bo'ylari 1,25 atrofida. Mayli, agar bemalol, agar nima oladigan soting buni. Yo, ana shu знание to'g'ri. 27 million 700 ming beryapti ekan, akalar, mana savdo bo'lyapti. Bir marta gapim bor, boshqa gap. 27 million 700. Uchun deb qo'ying. Bir og'iz bu desangiz, yo'q desangiz, shunga keyin olmayman. Yo'q bo'p deng. Nimaga desang, oyog'i nima yo'q gap. Yo'q, baraka deng, baraka deng. Baraka, baraka deng. Barakani. Qanchaga ketdi? 27 700. 27 million 700 ga mana baraka bo'ldi, akalar. Rosa baqiydigan payt kelgan ekanda. Mana baqmalar. Kilolarimiz, akalar, 66 minggacha bo'lyapti endi. Katta novvoslar kiloga 66 ming. Baqmalar endi o'ziga qarab, akalar. Mana shu 25 ming, 26 ming, 27 ming. Zoti yaxshiroq bo'lsa 30 minggacha olyapsizlar-da, o'simi bor baqmalarda, akalar. Bugun omon mol oz kirdi. Yana qirg'oq keldi-yu. Mana, akalar, mana shu novvosimizni 38 million qilyapti ekan, bermayapti ekan. Kiloga 63 ming qilyapti ekan, akalar. Mana 40 millionga beraman deyapti ekan. Soting, aka. Ey, 37 millionda jicha dedingiz, 38 million bo'lasam yana jicha deyapsiz. Nima qilishim kerak? 40 million jichib turadi, dillab chiqqan ekan. Bo'ldi, sizga o'tib beray. Nechi pul oldi, aka? Mana 31,5 ga chiqib ketyapti, akalar. Buni beti yo'q ekan. Ana, akalar, 21 ga berilmayapti ekan. Bo'ylari 1,25 atrofida. 21 million berishyapti ekan, bermayapti akalar. Yaxshi, mana shu arzon ekan. Mana shu baqma novvosimizga ham hozir savdosi bo'lyapti, akalar. Nechi pulga bermayapsiz, aka? 20 million 300 ming. 20 million 300 mingga berilmayapti. Mana kavshanib turgan sog'lomlardan, akalar. 20 million 300 mingga berilmayapti. Qani hozir mana baraka bo'lib ketadi. Qani 20 million 300 mingga bo'lyapti. Aka, mana bu olasi nechi pul ekan? Qani so'raymiz. Nechi pul deyapsizlar, aka, buni? 25 aytyapman. Nechi pulga bordi? 21 yarim. Yaxshi. 21,5 millionga bordi. Oldingizmi, aka? 23. 23 ga ketdi mana, akalar, olibdi, barakasini bersin. Buni mana 21 ga bermagan ekan. Baqmalar. Endi baqmadan sal yoshroqlarni so'raymiz. Mana 55 millionga bermayapti ekan uchovini. 57 million dollarga oldim. 57 millionga olingan ekan uchalasi, akalar, 55 millionga bermayapti ekan mana. Bo'ylari 1,15 plus 1,20 atrofida. Ko'ngli ko'tarsa, bitta zo'r. Mana, akalar. Hatta bermaysizlar. Hatta matta bermaysizlar, 57 millionga olinglar deyapti mana. Mana shu Novosimizga ham savdo bo'lyapti. Necha pul beryapsizlar? Necha pul beryapsiz aka? 8 million 100. 18 million 100. Yaxshi. Qo'ylari 1.15 atrofida 18 million 100 shved aka akalar. Ekan, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? 15 million. 15 milliondan 15 milliondan mana kami bor deyapti akalar. Necha puldan savdo bo'ldi bular? 13 7 qildim. 13.7 dan bo'lyapti savdosi akalar. Savdolari bo'lib turibdi mana akalar. Haligi nima desam bo'ladi? Narida kichkinadan ko'ra mana shu mana bo'ylari 1.5 da, 1.5 atrofidagilar. 15 million kam bor deyapti, qoplayapti shular. Necha puldan bo'ldi ekan? Yana sigirlar ham chiqib ketyapti akalar. Ha, barakalar ham bo'lyapti. Hozir sekin kichkinalarni ham ko'rsataveramiz. Necha pul oldi aka bu? 45 mi? Mana akalar yosh ko'chatlarimiz akalar. Necha puldan bo'ldi? 32 onlayni. 32 million bo'ldi ikkalasi akalar 1 metr atrofida. Mana mollar baraka bo'lib chiqib ketyapti. Bular necha puldan ekan tog'a? 16 dan kami bor a? Mana 16 milliondan kami bor deyilyapti akalar. Bo'ylari 1 metr atrofida ko'chatlari. Nima deysiz? Bir joyga 13 dan so'radi. Bir joyga 13 dan so'rabdi. Aka necha puldan bo'ldi? Bilmayman. Necha puldan? 43. Mana 43 millionga ikkalasi chiqib ketyapti akalar. Bo'ylari 1.15 atrofida. 43 million. Mana ketdi. Yana bu yoqda ham savdolar bo'lyapti akalar. Aka sotib ketadi. Iloj bor bo'lsa Qaysinga beryapti? Mana sutemgidan chiqqanlar yosh ko'chatlar. Necha pul deyapsiz aka buni? Ikkovi 28 dedim. Necha pul berishdi? 25 million 8 ming berishdi. 25 million 800 ga berilmabdi akalar. 1 metrga borib qoladi. To'g'risi sementalga gibrid ekan, Germani moli. Местный akalar. Ana yana yosh ko'chatlar. Necha pullar aka bular? Mana 11.5 dan kami bor deyapti akalar. Bo'ylari 80 atrofidagi novvochalarimiz. Sut bersanglar ham bo'laveradi, o'tga ham kirgan ekan. Ular sal kattaroq variantlar. Necha puldan aka? 15 milliondan kam bor deyapti mana akalar. Mana 15 milliondan kam bor. 17dan, mana 17dan kam bor. Mana 17dan kam bor deyilyapti. 1 metr atrofida. Endi bularning zoti bor-da aka. Sar zoti bor. Narigilarda mana 15 dan kam bor deyapti. O'ziga qarab, holatiga qarab. Jigarlar savdolar bo'lib turibdi mana. Mana akalar, mashinga hozir 17 million 300 berilyapti. Bo'ylari 1.15 atrofida. 1.10 kilosdan akalar. Mana aka, hunarchilarimiz 1 metr atrofida. Necha pul ekan tog'a bu? 12 kammi? 12 kam bor deydi. Qani bular necha pul ekan? 8. 50. Necha puldan ekan bular aka? Sotdim. Necha pulga? Ularchi? Ular 8.5, 8. 8.5, 8 deyapti akalar. Mana u sut emgigan, sut emgidan chiqib chiqmaganlar akalar. Mana uni 2 kam 9 ga sotishibdi mana, xunajan. Ko'rib hisoblar chiqara olsa 90 santimetrdan. Mana jigarlar. Bag'da mana yana. Necha puldan aka bular? 10 milliondan aka kam bor. 10 milliondan kami bor. Orqa boshlari yaxshi, sigir qilaman deganlarga akalar. Necha puldan bo'ldi savdosi? 80ga. 88 dan berilyapti akalar. Sekin ko'rib borilyapti. Nechi puldan ekan aka bular? 13,5. 13,5. Nechi pul bo'ldi savdo? 11,8. 11,8 ga beryapti akalar. Orqa oshlari keng ekan. Nechi pul tog'a? 12 kami bor. Nechi pul ko'rdi? 10,5. Bo'ylari shu birdan balanddan. 10,5 ga berilmabdi. Nargisi 11 800 ga berilmabdi. Bo'y basti bir xil, nargisi sifati kuchliroq ekanda. Bular nechi puldan ekan, qani? Nechi puldan ekan tog'a bular? 13,5. 13,5 dan. Ana 13,5 dan. Nechi pulga bordi? 23. 23. 23 ga boribdi, bermabdi akalar. Bo'ylari 1.5 atrofida. 1.5 plyus ham chiqib qolishi mumkin. Karimjon uz. Aka, nechi pul ekan bu? 13 kami bor. 13 kami bor. Nechi pulga bordi? 10 millionga bordi. Karimjon. 10 millionga bordi. Yana savdo bo'lyapti. Qo'ying deb chaqirsa, bu aka 20 ming so'mga olmaydi deb so'rab. Savdogar odamda. Men aya unisiga ham ko'p. Nechi pul berdi? 11 million 700 beryapti ekan mana shu akalar, bo'ylari 1.10 atrofida. 11 million 700 jigarlari, mana narada ham savdo bo'lyapti. Ey, bitib qolibdi-yu, bering aka o'zi. Bering. Berasizmi pattasini? Rozichilik bilan. Oldingizmi? Qanchaga? May baylab turavering. Ha, voy, bay pulni oladi. Uni qo'yib qo'yamiz men unga. Qanchaga berib yubordingiz? 11 million 700 ga berib yuboribman akalar. Ketdi mana. Bu nechi pul ekan? Aka, buni nechi pul deyapsiz? 17 million kam bor. 17 million kam bor deylar. Bo'ylari 1.20 dan baland, ha? 1.20 plyus atrofida ekanda. Nechi pulga bordi? 15,5 beryapti hozir. 15,5. Sigir quvolaman, ro'zg'orimga deganga yosh ro'zg'orlarga juda zo'r ekan akalar. Orqa boshlari ham yaxshi ekan mana. Boshlarini ham qaranglar. Nomer bermaysizmi? Kanal Karimjonuz. Ana yakka sigir so'raganlarga 14,5 ga boribdi. Necha litr suti bor aka? 5 ta suti bor. 5 ta suti bor mana. 14,5 ga boribdi, bermabdi akalar. Bo'ylari 1.20 atrofida, ro'zg'or bobidan. Mana bu yerda ham yana savdolar bo'lyapti akalar. Qaysi savdo bo'lyapti? Nechi pulga? 30 million. 30 millionga savdo bo'lyapti akalar. Mana shu onasi, bu bolasi mana novvoscha. Mana akalar. Shu bir 2 oy atrofida shekilli-da. 30 millionga berilmayapti mana. Onasi. Siz aka nechi pul ekanmi? 35. 35 kami bor deyilyapti. Nechi pulga bermadinglar? 32 ga. 32 ga berilmadi. Bolasi xunajimi? Xunajin. Xunajin ekan mana. Nechi litr sut? 15 ta. 15 taga mana akalar, rosa zo'r variantdan ekan. Qani bu berilib ketsa bitta savdosini ko'ramiz. Men bu odam tanimayman. Men tanimayman. Do'stanish xolasi bu ham, do'stanish. Sotolmizmi? Eshigi yo'q puliga sen tomon bo'ldi. Mana yana 200 ming so'mga yiqilmayin endi. Qo'y, qo'y beqiltiroq. Beqiltiroq sotaversin bor. Xursandmisiz? Bor aka. Xursandmisiz? Tariq pulga. Muhiddin. Gapirdim onu ya. Aka, xursandmisiz shu pulga kirib boradi menga. Keyin safar molim bor, roziman. Voy, Keyin roziman. 1 million 200 ming beryapsiz. Nechi pul oldi bu tog'a? 30 millionga. Xursandmisiz? Rozi 30 millionga ketdi akalar. Bolasi novvos ekan. Mana akalar qo'chqorlar. Asaka O'zbekiston payshanba bozoridan katta katta qo'chqorlar. Nechi puldan ekan? Nechi puldan deyapsizlar bularni? Bular 8dan kam. Mana 8 milliondan kam bor deyilyapti akalar. Va 11 dan? Bular mana 11 milliondan kam bor ekan akalar. Rosa baqibdi, baqqanga rahmat. Nechi pul ekan qora aka? 81 qildi. 81 qildi mana. Berilmabdi akalar. Nechi pul ekan qora aka bular? 15 kam. 15 kam bor ekan jufiga mana. A kiloga nechi puldan bo'lyapti rivazimga bular? 85 ming, 90 ming. 85 ming 90 ko'tarilib qoldi. 85 ming 90 minggacha bo'lyapti akalar qo'ylarimiz ham. Tirik vazmga endi u kattalar o'zi tushib qolgan pastga. Bular nechi puldan ekan qani baqmalar. Nechi puldan ekan tog'a bular? 5,5 dan. Sotildimi? Sotildi. 10 millionga ikkita. 10 millionga ikkita sotilibdi mana realni sotilgan qolganlar 5,5 dan bo'ylari 70 atrofida 70 atrofida tur jonivor bu ham charchabdi-da. Orqa boshlari yaxshi, yeb ichishlari sog'lom, kavshanib turibdi hammasi mana. 5,5 dan kami bor deyapti. Optim olsangiz sar yo'lda qilib beradi akalar mana. Bo'pti tog'a, ishlari yomon. Bular nechi puldan ekan jiyan? 6 milliondan kami bor mana. 6 milliondan kam bor deyilyapti. Nargilardan ko'ra etlari baland, oyoq qo'llari uzun ekan akalar. 6 million. Nechi puldan berdingiz? Sotildimi? 5,5dan berdim, 16,5 berdim, uchtasi berdim. 5,5 dan 16,5 ga beribdi akalar uchtasi. Joningiz sog' bo'lsin. Nechi puldan ekan usta aka bular? 4,5dan beraveramiz, o'ga odamlarga 5,5 bir joy. 5,5 4,5 dan ha? Ha, dastavkasini olib berlaychi. Dastavkasini ham qilib beradi. Mana shularni mana arzon aytyapti. O'zi arzon sotadi bu akamiz mana. Nomeringizni ayting. Ikkitasi o'tganligi bulturgi qo'y, mana shu yilgi barra qo'zi. Ha, bular bir yilgi barra qo'y. Nargilar bulturgan kuzgida. Nomer ayting. 99 99lik 467 467 20 29. 20 29 ga aloqaga chiqasizlar akalar. Kimga ma'qul kelib qolsa, Navar, telefon qilasizlar, xudo xolasa dastavkalar qilib uylarga jo'natib beradi. Joninglar sog' bo'lsin. Nechi puldan bo'lyapti jiyan? 3,5dan kam bor. Nechi pul savdo bo'lyapti? Ikkitasi bo'lib to'g'ri. Nechi pul berishyapti? 62 yaxshi. 62 ga bermayapti jiyan. 3,5 dan savdosi bo'lib turibdi. Yarim ena bolalar nechi puldan ekan? Nechi pullar ekan bular aka? Nechi pul? Zotdor qo'ylar 9 million. 9 million. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz ekan. Qo'yan bo'g'oz ekan. 9 milliondan ekan. Nechinchisiga bular? Birinchisiga. Birinchisigami? Birinchisiga ekan akalar 9,5 dan. Zoti bor, katta uzun qo'ylar. Baraka bo'ldimi? Opoqi nechi puldan deyapsiz bularni? Mana bittani oladigan bo'lsa 5,5 bahoyapti. 5,5. Bittasini. Bo'g'ozmi bu yoq? Boladan ajragan. Boladan ajragan. Qisir ekan. Qisir. 5,5 dan. Yaxshi. Nechi puldan ekan ukam bular? 6,5 dan. Bular qisirmi yo bo'g'oz? Qisir ekan. 6,5 dan. Oma oyoq qo'llari uzun, yaxshi. Bular nechi puldan ekan tog'a? Qo'yga qarab beravering. Internetga-da. Endi internetga olsa ham bozorga qarab beraveramiz. Biz hali dehqon odam. Ha, dehqonchilikmi? Dehqon. Nechi puldan narx aytyapsiz o'zi? Hamma har xil aytyapti-da. Siz o'zingiz nechi pul aytyapsiz? Qo'yga qarab. Nechi pul mana shu uzunroq, kattaroq? Mana shunga 7 bering deyapti. 7. Savdo bo'ldimi? Bo'lyapti har bir. Yaxshi. minggacha. Nechinchi bolalariga buni? Qisir. Bu ikkalari bo'g'ozmi? 7dan kam bor deyilyapti akalar buni. Bular nechi puldan ekan? Bular nechi puldan ekan, jiyan? 5,5. Bo'g'ozmas a? Bo'z bo'g'ozmi? 5,5dan kam bor deyilyapti mana akalar. Mana bu yoqda qo'ylar. Yutga qo'yasizmi? Ha, YouTube'ga. Ena bolalar nechi pul ekan? Ena bolalar nechi puldan ekan, tog'a? 10 million kam bor deyapti. Egizakmi? Egizakmi? Nargisichi bittali. 8,5 kam bor deyapti. Mana 10,5 kam bor deyapti, ikkalasi ham ikkitaligimizni egizakdi, uni 8 million kam bor deyapti jigarlar. Mana qo'y. Jigarlarim, joninglar sog' bo'lsin. Hozir barra olguncha sal kattarog'ini olib qo'ysanglar, 17 mana 4, 4,5 deyilyapti. Ashlar qoplaveradi. Hozir bu barradan chiqqanlarni ham 2,5, 3 sotilyapti-da. Joninglar sog' bo'lsin, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar, jigarlarim.